Hammaga salom. Biz ishlab turibmiz. Xo'sh, Spark mashinasi olib qolganmiz. Xushka aka mexanikni mashinasi. Xo'sh, bunga apparatura ham мощный sini qilib beramiz. Arnold 20 talik и усилитель ochang. Усилитель lar bir точка pasaytirib turadi. 1-4-0, я жму на газ. Классика чисто на классе. Рядом мои джиги на массе. Пару косых в моем басе. Дух свой. Усилитель 2000 nominal усилитель и frontga 2.160 усилитель larni ulab beramiz. Distributor предохранитель lar bilan. Xo'sh, subwoofer 1000 номинальный bufer qo'yilyapti. Xullas, tayyor bo'lgandan keyin bitta обзор qilamiz va qor bo'lsa ham biz ishlab turibmiz, akalar. Mazza mana. Mashinani ustida ham qor bo'lib qolgan. Kimga qanaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bugun kelmaysizlar, ertadan kelaverasizlar. O'zi bugun занят biza, shu bilan ketamiz uyga.